ağacını kılarım hayatta. Bir yarım yaşar güde gibi ol. Bir oradan soruşka mecbur buldum. Bu da uzatırı bir işlerini sorayım ben. Türk'ümden bakarsın ki ne yapıyor. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga yetib keldik. Bu yerda bir kelinchak 20 yoshmidi? 20 yosh kelinchak tushib ketgani aytilmoqda. Hozir uning onasi bilan suhbat quramiz. Aziz do'stlar, videoga befarq bo'lmang. Videorolikni tarqatib yuboring va mutasaddiq xodimlarimiz ko'rgan bo'lsa, bu videorolikka biroz yordam berishsin. Aziz do'stlar, videoga befarq bo'lmang. Videorolikni tarqatib yuboring va mutasaddiq xodimlarimiz ko'rgan bo'lsa, bu videorolikka iltimos yordam berishingizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, do'stlar. Kimda kim internetdan normalni soqqa qilaman deydigan bo'lsa, internetdan pul ishlashni xolasa, birinchi kommentariyadagi silkiga bosib kirib, o'sha yerdan sportga qiziqadigan bo'lsanglar, normalni soqqa ishlasanglar bo'ladi, do'stlar. Azizlarim, sizlardan yordam so'rab, nashat murojaat qilishni boshladim. 3 kundan vaqasiga qizimni kanalga tashalgan. Ilojini qilolmayapman. 1,5 yashar go'dagi bor. Menga shu suvni pasaytirib berishlaringni so'rayman. 9 oy oldin bitta yoshgina go'dagimni berdim. Bunisi bosh bolam. Bosh qizimni berib o'tiribman. Menga oson deylari iltimos qilardim. Yordam so'rashga majbur bo'ldim. Suvda uzatirib berishlaringni so'rayman. Turkimdan baqasiga najot yo'q. Ovozlarga rahmat, bittasi tushyapti. Shuna qaladi. Viloyatlarda bordir, ashulardan chaqirtirib yordam beringlar iltimos. Qatta bas bilolmayapman. Suvni pasaytirib berishlaringni so'rayman. İltimos prezidentimizga ham shuncha hammaga yordam berib kelyaptilar. Bizga ham yordam qo'llarini cho'zib, bolamni shundan topib berishingizni so'rayman. Hammalaringdan iltimos sizlarga. Mani kimim boshqalarni boshiga tushmasin. Hech qachon bolamni bo'zlamasin ekan. Shu kanallarda bo'yida turkimdan baqasiga xor-zor bo'lib yuribmiz. Birorta nimalar kelib yordam bermayapti iltimos sizlardan. Sizlardan so'rab iltimos qilyapman jon. Yurtdoshlarimiz. Siz kimi bo'lasiz? Men xolasim. Mana bozor kunida bizga shu sovuq xabar bordi, o'sha albatta oilaviy kelishmovchilik oqibatida kuyovimizni esliligini oqibatida mana kelib jon halokatda shu katta Farg'ona kanaliga jiyanim o'zini tashlabdi. Mana shu kundan beri oqtaryapmiz. Shu ovozlarda chaqirdik, mana 3 kishi oqtarishyapti, lekin suv nihoyatda mana ko'ribdi, sizlar juda ham baland. Topishda hech ham iloji bo'lmayapti. Shu 4 kundan beri aytyapmiz, suvni hech bo'lmasam 2 metr, 3 metrga tushirib beringlar, suvni pasaytirib beringlar, xudoni zorini qilyapmiz. Endi ko'rib turibsizlar, mana hatto hozir o'zimizdan boshqa hech kim yo'q, ovozlar o'sha shu yo'lni nari boshida. Qizimiz tashlagan mana tomonda, o'sha yerda, o'sha yerdan tashlagan. Mahalliy aholi tomonidan qidirilyapti. Yo, endi bolalar kelyapti. Xudolar qasam, rahmat, kelishyapti. Endi tuzaymisizlar, nima bizdan nima yordam deyapti, ular menga suvga tusha olmaydi-ku. Katta ballonni olib kelib, birinchi, ikkinchi kunlari katta ballonni olib kelib, tushib ballonda yurishib ko'rishdi, lekin uni foydasi bo'lmadi. Mana endi hozir shuni kutib turibmiz biz mana 4 kundan beri u bola qatta oqib ketdi, qatga ketdi. Biz endi bu bizga qorong'i suvni tayyorladi. Endi xudo biladi qattaligini.
Aşınge endi şu körüp durup sazı bana ettemenden beri yani telefon kalmayan cevabım kalmayaptı şu sudu pasaytırıp yeriler. Bir süt köyge pasaytırıp yersin beni ettiler. O zaman da pasaytırıp yersin keç geçe biz top olamız. Bu suda top şıkkıyım aklım yetip durup da su cüleyen balad su köp. Aşıkça köp. Ben aynı asla şu Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorovdan iltimos qilib qolardim shu kanalni suvni pasaytirib berishni. Doktor yig'layapti. Onamni top bering, ayam qatta, ayam qatta deyapti. Ayam qani, ayayalar yig'layapti. Ayamlab keldi. Ko'zlarini moltilatib qo'ydi. Nima qilay endi? Shu go'dagi hurmatini qilinglar iltimos. Men barcha shu vodiy hokimlariga bizni Farg'onamiz 3 nimadan viloyatdan iborat-da aka. Mana Farg'ona viloyati, Andijon viloyati, mana Namangan viloyati. Men shu 3 hokimlardan iltimos qilardim. Mana bizni Farg'ona viloyatini favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari kelib qarayapti, faqat bular 3 kishi 4 kishi almashib qarashyapti. Shu Namangan viloyatini, Andijon viloyatini shu ovozlarini yordamga jo'natsa juda ham yaxshi bo'lardi. Nimaga desangiz, hozir hadi mehmoni hayit kelyapti. Buni 4-sir 11 yoshli farzandi o'tgan hayitda mana kelyotgan hayit hayitda. Shu kungacha biz yana mana qizni topib qo'yib olishimiz kerak. Hayit bilan ovora bo'lib qolamiz. Abdulaziz tushgan bu kanalga xabarlaring bor, 72 kunda topilgan. Undan keyin bitta bola tushdi, 27 kunda topildi. Men shunaqa cho'zilishni xohlamayman. Mana hamma uni o'g'lini hayitigacha biz bu qizni topib qo'yishimiz kerak-da. Iloji bo'lsa agar o'sha hayitgacha biz qizni topib qo'yib olsak, ikkovini hayitini bitta qiladimi? Endi mana qo'sholoq bo'lib ketib qoldi. Shuning uchun shashilayotganimiz faqat shu suvni pasaytirib berilsa bizga. Adilasi ham suvni pasaytirishgan videolarda ko'rganmiz. Nohot ekan shu 4 kundan beri biz hammadan yordam so'rayapmiz, mutasaddi xodimlardan. Shuni ertalabda pasaytirib soat 4-5 gacha pasaytirib tushirib berib tursamiz top bo'lardi. Mana bundan najot qilmayapmiz, faqat shu qada ilojini qilisholmayapmiz. Qanday bo'lsa ham shu suvda yordam, suvga qarab yordam beringlar, ko'rib turgandirsizlar. Qaranglar, hech kim nima qilamiz? Yo, o'zimni tashlab olib kelarim kelyapti. Ilojim yo'q, orqamda bolalarim bor axir. Shu yordam ovozlarni chaqirsa yaxshi bo'lar edi. Hozir ovozlar 3 kishi 4 kishi bo'lib, 3 kishi qilyapti xolos, boshqa xolos ulardan bittasi alishtirish. Alishtirish tushyapti, to'g'risi ham-da. O'sha qo'shimcha ovozlar ham kelsa, yonidan davom etib billalashib qidirsak, yaxshi bo'lar. Boshqa shu viloyatdan, Andijon, Namangandan shu favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlarini jo'natsa yaxshi bo'lar edi. Bizga mana shu bizning ishchilar, shu vovoslarga yordamchi kuch kerak-da baribir. Endi hozir aytishdi bular nimaga uchuv tushmayapti desek, qiyin bo'ladi. Ikkitamiz qirg'oqda turib arqonni ushlab ketishimiz kerak. Bittamiz shunaqa almashib bo'lmasam toliqib qolamiz. Suv katta. Oqinni ko'ryapsizlar. Qiynalib qolamiz. Suv oz bo'lsa uchovimiz baravar tushsak bo'ladi. Unaqada qiyin. O'shaning uchun almashib, dam olib almashib tushyapmiz deb tushuntirishdi. Uni o'zimiz ham ko'rib turibmiz, suv haqiqatan ham yuqori. Endi ularga ham rahmat. Har kimga ham suv tagiga kirmay narsani topib chiqishu. Lekin osta, oz, 4-ta, 5-ta bu suv ichiga tushib oqtargani bilan endi suv mana shuncha oqib tursa buni foydasi yo'q deyman-da. O'sha suvni bir kunga bizga pasaytirib fonni quritib yormasin demayapmiz biz ham. Pasaytirib shu bizga yordam qilsa, shu suv tomonlama yordam qilsa, ana undan keyin o'sha Farg'on nimadan, Andijondan, Namangandan o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari kelsa, MCS xodimlari yaxshi bo'lardi. Tezroq biz ham shu qizimizni topib joyiga qo'yib yurganimiz turganimiz tatimayapti 4 kundan beri. Holatlarim qiyin bo'lib ketyapti mani ham.
ichida olmayapman, qatga nima qilishni bilmayapman. To'g'ri tushunib qabul qilishlaringni so'rayman. Faqat shu suv deb pasaytiringlar, iltimos. Shuncha yordam berishlaringni so'rayapmiz. Bir kunga bu to'xtatsalaring o'sha qizimni topolsam bo'ldi men. Hozir Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Besarangdi. Besarang u kanaldagi besarang ekan, Bag'oxon keldimi, xonaqami degan joy ekan. Qizimiz Yozyovon tumanidan shu Toshloqqa Aramazorga kelin bo'lib tushgan. Kelin bo'lib tushgan 2 yil 3 yilcha bo'lib qoldi. Endi bilmadim endi Aqobtog'a ayol shu qizimiz qonida o'tdi bu narsani. Nima bo'lib urishganini aytmadi. Dardini aytmasdan o'zini kelib tashabdi. Men ham bilmadim. Men o'zim nima holatlarda men o'zim bilaman. Bittasini temirga berdim, bittasini suvga berdim. Qayerdan topishimni bilmayapman. O'zini tashlab, bolachat ko'rib qolgan. Uni dadasini chaqirgan. Ona uyda ko'rib turibsizlar. O'sha yerda 11 yoshli bolacha bor ekan. Odamni baqiriq ovozini eshitdi. Ay deb. O'sha suvga tashaganda suv topgan bo'lsa, unda nima qilgan? Tirchillaganda, suv ichida tirchillagan bo'lsa, bu bola yugurib kelib qarasak, kirib chiqayotgan ekan. Dadasi mana ko'rib turganingizdek, taxta qo'yani ichida suv qo'yib, o'sha yerinari boshida bo'lgan ekan. Dadasini chaqirib, u bola yetib kelguncha kuchuti bo'lgan ekan. Orqasidan suvga tashladi, lekin bu kanalim yo'g'ida chuqurligini hisobiga 1 metr, 1,5 metr suzib yurib, topolmay qaytib chiqibdi. Demak, sizlarga hozir bu yerda faqat suvni pastlatib, suvni to'xtatishga yordam bersin. Bo'ldi, o'sha nimalarni chiqib chaqirib, MCS xodimlaridan yordam bizga shu Namangandanmi, Andijondanmi, baribir har birta viloyatda bo'ladi-ku o'zini maxsus xodimi. Shulardan bizga yordam qilsa, biz tezroq shu qizimizni topib, oqib bir yoqlarga ketvormasdan topolardik. Yana ko'nglingizga olmang. Bu yerda cho'kkan bo'lsa, u yoqqa, ya'ni Farg'ona yo'lida o'sha aholi yashash joylari bor-da, o'sha yerdagi xalqimiz bo'lishligini ko'rib qolsa, o'sha insonlarga ham bir iltimos qilardik, ya'ni o'sha borgan bo'lsa o'sha joyga jinoiy javobgarlikdan qo'rqadigan bir xillar bo'lmaydi-da. Shuni olinglar iltimos, biz shu qizimizni topgan odamlarga biz davoyimiz yo'q. Chunki pusht ko'ylaydi ekan o'sha kuni, o'sha ko'rgan ko'ylagigacha ko'rishganda tashaganini. Pusht ko'ylaydi bo'lgan aziz yurtdoshlarimiz, ash to'g'onda turgan qorovullar javobga bizni javobgar qiladi desa deb qo'qib dambani ochib yormanglar iltimos. Ushinglar shu qiz bor, qolsa ushinglar biz ümit qilishcha bo'lsa sovuq diydorini ko'raylik. Sovuq diydorini ko'rsam bo'ldi endi. Sovuq diydorini ko'rib, esalama shu yerni bag'riga qo'yib olaylik. Sizlardan iltimos, biz besharaqqacha biz nima qilib qo'ydik, dambaga aytib qo'ydik, lekin o'sha javobgarlikdan qo'rqib iltimos o'tkazib yormanglar, o'sha bizga xabar qilinglar. Bolasiga nima deb javob berib, nima deb gapirishimni bilmayapman. O'zim shunga tushib qolyapman. Onam desa chidamas ekan. Hech kim onasini yaratmas ekan. Yomon ham bunaqa kunlarda hech do'stimga ham, dushmanimga ham solmayman. O'zim bilyapman, xudo bilyapti, iltimos qilardim.